Mana. Bitta qoldirib keyingisiga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Keyingisiga ham birlashtiruvchi zanjir bilan. Yana keyingisiga ham birlashtiruvchi. Uchta birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olib, to'qimamizni aylantirib, mahkam tortib, mana bu nakitlik, mana ko'rinib turibdi, nakitlik ustunchamizga. Nakitlik ustuncha bilan mahkam to'qib olamiz. Yana endi tovonimiz u tomoniga borib olamiz. Ulnishda nakitlik ustuncha to'qib olamiz. Bu tomoniga kelib olamiz. Mana bu joyga. Mana kelib oldik. Bitta nakitlik ustunchani tashab buni tashlab keyingisiga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Keyingisini ham birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Yana keyingisini ham birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib, to'qimamizni o'girib, mahkam tortib, mana bu nakitlik ustunchamiz ustiga nakitlik ustunchani to'qib olamiz. Yana bu tomoniga bo'linishda nakitlik ustuncha to'qib olamiz. To'qib kelib oldim. Qoldirib mustahkamlab olamiz. Yana bitta to'qib olamiz. Keyingi mana bu eng ustidagini ham birlashtirib olamiz. Birlashtiruvchi zanjir bilan. To'qimamizni aylantirib, har bitta nakitlik ustunchamizni ustiga yana nakitlik ustuncha to'qib u tomoniga borib olamiz. Mana kelib oldik. Endi buni birlashtiruvchi zanjir bilan mana bu joyini birgalikda birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Teshik bo'lmasligi uchun. Mana tovonimizni ko'rinishi mana shu holatda bo'ldi. Endi har bitta mana bu yon tomonidagi nakitlik ustunchalarga ikkitadan nakitsiz ustuncha bilan orqa tomoniga har bittasiga bittadan nakitlik nakitsiz ustuncha bilan bu tomonida ham har bittasiga bittadan nakitsiz ustuncha bilan aylantirib kelib olamiz. Yon tomonlaridan ikkitadan oldi tomoniga kelyapmiz. Oldi tomonida har bitta nakitli ustunchalarni ustiga bittadan shu holatda aylantirib kelib olaman. Mana nakitli nakitsiz ustunchalar bilan aylantirib kelib oldim. Birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib, endi havodan 3 ta zanjir olib, har bitta nakitli ustunchalarni ustiga bittadan yana nakitli ustuncha to'qib chiqamiz. Buni ham aylantirib kelib olamiz. Oxirgi gap kelib oldim. Buni birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Endi ana bunday tugmachalarni to'qib olamiz. Buning uchun havodan zanjir bitta olib, bitta ikkita qoldirib mana bu joyga bitta nakitlik ustuncha, ikkita nakitlik ustuncha, uchta nakitlik ustunchani bitta zanjirga to'qib oldik. Endi yonidagiga ham to'rtta nakitlik ustuncha to'qib olaman.
да. Да. Что? Мне тут-то. Бетта икта калдырып, үчінчісіге накидсіз үстінше тоқып алам. Ипіме ікі қават қып алдым, төрт қаватыды. Накидсіз үстінше тоқығанымыздан кейін, накид қылып, бетта икта калдырып, үчінчісіге яна накидли үстінчен үште тоқып алам. Икта. Шта. Накид қилиб, ёнидагига 4та тоқиб оламиз. Икала томонга 4та тоқ саланган бўлаверади. Сал каттароқ чиқади. Битта 2та қолдириб, 3-чисига накидсиз устунча, накид қилиб, битта 2та қолдириб, 3-чисига накидли устунча. 1-чи занжирга 3-та накидлик устунча. Mana bu 2-chi zanjirga 4-ta nakidlik ustuncha. Uchta, mana 4-ta. Bitta 2-ta qoldirib 3-chisiga nakidsiz ustuncha bilan birlashtirib olamiz. Bitta 2-ta qoldirib 3-chisiga nakidlik ustunchalar to'qib olamiz. Bitta. 2-ta. 3-ta nakid qilib, endi mana bu yonidagiga 4-ta. Bitta. 2-ta yana shu joyiga. Да. Я нашу джойге, мне тут-то. Икта занжир калдырып, үчінчісіге накидсіз үстінчі. Икта занжир калдырып, үчінчісіге яна накидлі үстінчі. Шоколадта айлантырып чықамыз. Мана тоқып алдик. Түгімәчелеріміз не я? Бу тапшикамыз размеры 37. Мана көрініш халатта болды. Жуда хам чырайлик. Яққан болса, сіздер хам тоқып көрейлер. Сау болейлер, саламат болейлер. Келгісі дарс кәчә. Хайыр.